Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Xorazm kanalining подписчик lari. Chorva ishqibozlari, bormisizlar bu? Shu videolarimizni boshlanmasidan bir like'larni bosib qo'yinglar. Xudo xolasa, yaxshi manfaatli videoni olishga harakat etamiz qo'ldan kelgancha. Qisir desizlar, qisir variantda, sut yo'nalishida, sut yo'nalishida, bo'g'oz desizlar, bo'g'oz variantlarida российский larni baholarini aytamiz. И nechanchi tug'ishi, qisig'ini aytamiz, sutini aytamiz. Hammasini video davomida ko'rib borasizlar. Sizlardan bir iltimos, shu kanalimizga подписаться bo'lmay ko'rib o'tirganlar подписаться bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, shuningdek mollarni, sotib mollarni chiqarishga harakat etamiz. Подписаться bo'lib qo'ysangizlar, eng birinchilardan ko'rasizlar. Колокольчик ni bosib, подписаться bo'lib qo'ysangizlar, eng birinchilardan boradi sizlarga shu videolarimiz. Biza успеть etmadik-ku deb ko'p odam urib turibdi-da, o'jak so'rab, sig'ir so'rab. Mana bo'g'ozlaridan topib ber deganlar bo'ldi, telefon urib, yana bo'g'oz varianti bor. Videolarimizda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Videomizni boshlaymiz. Biz Rasenterdamiz. Adresini aytadigan bo'lsak, Rasenter hokimiyat markazida. Ko'p odam biladi bu yerni уже. Bu yerda уже 5-6 marta syomka etib sotdik mollarni. Mollar yana xalaqanlarimizdan bor. Variantlar ko'p. Pullar ham yengil, arzon narxda. Bozorni ko'rib, solishtirib kelib ko'rib olaverasizlar. Yeb ichishi, qaranglar. Bu nov buni o'tli bir katta bir odam musulni yeb turibdi bular. Sog'lomlik shundan ham bilinadi. Shunga masalan shuni beramiz. Yana ulardan ko'rsatamiz. Yana yeb tur shunaqangi jonivorni. Somonda turgan vajda bular, somonda. Bo'g'oz varianti. Rossiyskini bo'g'ozi. Bo'ylari kichkina emas, kichkina bo'lib ko'rsanishi mumkin, lekin kichkina emas bo'ylari. Bo'ylari baland narsa. Uchinchi dovsi. Bu jonivor qisir o'xshaydi, bular ikkisi ham qisir. Dumba habat ekan bu, katta bacha ekan bu. Mana. Qisir variantda u. So'ymoq ham bo'ladi. Nasl olmoq ham bo'ladi. Suti ham do'g'andan keyin ajoyib 30 litr sut beradi dedilar buni. Yani ikkinchi do'g'an deb turibdilar buni. Bu yertaroq sho'xlik etib qo'ygan bu. Bunda do'g'an. Bu uchinchi ham bo'g'oz. Adamin do'g'adi. 8 oylik, 7,5-8 oylik deb turibdilar buni. Doktorlar olib ko'rib, tekshirtirib, ko'rib olaverasizlar. Yeb ichishi, kasal sog'i. Hurmatli подписчик lar, bilan baholarga keladigan bo'lsak, yana baholarni aytib o'tamiz. Bu qisir. Ikkinchi do'g'anmi, uchinchi do'g'anmi? Ikkinchi do'g'an, agar qo'ysa uchinchini do'g'adi bu, xudo xolasa. Ikkini do'g'an ekan, yana. Qisir variant, go'sht ataman, yemlab turib so'yaman desangizlar ham bo'ladi. Yo'q, normalniy ulrak sementala qo'ydirib gibrid olaman bundan desangizda, bolani ham zo'r beradi ekan, sutni ham zo'r beradi ekan. 30 litr sut beradi dedilar buni. Ferma ichida qisir qolib ketgan-da. Pulni keladigan bo'lsak, 30 million so'm birinchi molimiz. Ikkinchi molimiz birni do'g'anmi bu? Ha, do'g'an. Birni do'g'an. Ertaroq do'g'ib bergandan bu. Bo'ylari 1.20 chiqadi. Bu kattani bo'ylari 1.65, 1.70 ham chiqadi polni. 70 chiqadang. Sut bo'yi chosh bo'yi uzunlik. 1.75 mi? Sutnikimi? Sut bilan tengasan 1.70 chiqadi shu birinchi turgan molimiz. Bu ikkinchi molimiz shunda bahosi 20 million so'm, bo'ylari 1.20, birni do'g'an. Qisir. Katta ham qisir, kichkina ham qisir, ikkisi ham qisir. Qisira boqaman, so'yib turib sotaman ya semirtirib sotaman deydigan odamlar bo'lsa, yo'q. Bukayveraman, mol olaman, nasl olaman deydigan bo'lsalar, пожалуйста. Telefon nomerlarni yozib qoldiramiz, telefonlashib bemalol savdolashaverasizlar. Uchinchi molimiz shunda bu bo'g'oz variant bang. Bo'g'oz 8 oylik deysizmi? 7,5-8 oylik. 7,5-8 oylik o'rtasida deydi. Kelib deydi, doktorni kelib tekshirtirib ko'rib olaversilar deydi. Buni bo'ylari 160 plus, 165, 160 chiqadi. Bo'ylari ham baland, ajoyib narsa. Telefonni balandroqdan ol, balandroqdan ol debdilar. Ko'p odamlar komment yozib, telefonni balandroqdan olib turibmiz. Molni ko'rinishi 4 dona yelidan butun. Yeb ichishi ajoyib. Yana yeb ichishini videoni boshida ko'rsatdik ham. Tikanliqdan ham yeydi, hamma bilan yeydi. Мясорубка чистый. Somon bilan kapakda turibmi bular? Somon bilan kapakda turibdi deydilar yana. Doğgandan keyin deydi 25-30 litrini o'ynab beradi dedilar. Bu firmadan chiqqan bular hammasi, hurmatli подписчик lar, firmani moli. Qo'l siqtirib, doktorni ikkalasizlar qo'l siqtirib, ko'rib, tekshirib olib ketasizlar. Ichida angus bilan semental yurgan ekan. Nasila. Ya angusdan qochgan dedi, yo dedi sementaldan chiqqan dedilar. Bu shunda hozir 3-chini doğanmi, 4-chini doğanmi bu? Men 3-chini doğadi, 3-chini, 4-chini doğadi deyapman. 3-chini doğadi bang, 3-chini doğadi ekan, shunda to'g'ri aytibman. 3-chini doğadi ekan bu, xudo xolasa. Sal mol xo'rroq, oriqroq, to'g'ri qarash kerak. Yaxshilab qarashib, yaxshilab yem bersa, sutdan chiqqan уже bu. Mana do'st keladi. Sutdan chiqqan. Shu buyonni shu kun sanab xudo xolasa doğushini kutadilar buni og'adamon. Ichida o'kitcha doğsam, qachon doğsam baxtini. Mol ajoyib narsa, российский. Bular российский Holstein gibridlashgan bular. Va 100% российский vilkalarni ham kelib ko'rib olaverasizlar. Buni pulina keladigan bo'lsak, 35 million dedimmi? 35 million so'm ekan. 35 million so'm. Bu ham kelishilib beriladi. Kelishib, sodalashib olib ketaverasizlar. Mana 2 oy doğadi xudo xolasa. Shu yaxshilab qarashib, yemin yaxshi berib bersa, e'tiqodni o'zine keladi. Tamom bilan kapakda turgan mollar bular hammasi. Hurmatli подписчик lar. Adresini aytib o'tib ketdik. Rasenter Univermarkning yonida. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz ekranda. Bemalol telefonlashib, qaysi yoqqa bo'lsa sodalashib, kelib, ko'rib, yedirib, ichirib. Endi sutini sog'ib ko'rib deb boshlasak ham bo'ladi. Sut bermaydi bu hammasi. Bular qisir variant, so'yiladigan variantda bular xolasazlar, xolasazlar boqib turib, samartirib so'yinglar. Ya'ni endi odam o'zi biladi. Bu yana doğadan variant. 2 oy uzoqqa doğadi xudo xolasa. Sizlardan bir iltimos, videolarimizga like'larni bosib, podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa shuning yaxshi videolarni chiqarishga harakat etamiz. Kommentariyga yaxshi-yaxshi gaplar yozinglar, podpisatsiya qilib turinglar, bosib, bir deb bosib tursa, xudo xolasa bundan ham zo'r videolarni chiqarishga harakat etamiz. Sizlar shu podpisatsiya qilib tursangizlar bo'ldi. Menimcha bu bozorda bu bahoni bermaydilar mana 35 million so'm. Yana kelishilib beriladi 35 milliondan ham. Yana ichi bo'g'oz variant. Yana 3-chini doğadi. Hali yosh narsa. Ya 4 ya 5-ni doğmaydi. Doğrusunu doğru aytgan yaxshi. Yeb ichishini aytdik, adresini aytdik, pullarini aytdik. Agar xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa videomizda uzr so'rab qo'yamiz. Asa shu yerda videomizni yakunlaymiz. Bu mollar hech qachon sotilmaydi bandagilar. Kurishi 300 sotiladi. Kurishi 300 sotiladi ekan. Orqalarni sotmaymi deb o'tirmasinlar dedilar. 300-ni oladigan bo'lsa bemalol kelib sotib dedilar. Asa shu yerda videomizni yakunlaymiz. Hammaga rahmat, podpisatsiya qilib turganlarga dinni rahmat. Telefon nomerlari ekranda yozib qoldiriladi. Yerda yotgan yana ishi yem yeb turibdi bu yana. Musu desak ham bo'ladi buni. Yemam deb aytib ham bo'lmaydi ammo qurib o'tdir. Yem ekan shuni. Qani ko'raylik. Ina. Yeb turishini qaranglar. Yana bo'g'ozi qara. Aytdim-ku, xo'r variant. Yaxshilab kunjara, makka yarmalarni berib tursalar ajoyib bo'lib ketadi bu molang. To'g'rimi? Yeb ichibsan, lohi. Qarash kerak hamma joy, to'g'rimi? Hamma joy qarash yaxshi bo'lsa, baloni ham zo'r beradi, sutni ham zo'r beradi, et qonni o'zida bo'lsa, o'zing yemay mol yedir deydi-ku. Shunda baraka topasan. Ova, ha, ana. O'lmang. Mana yeb turishini qarang. Bular ham yeymi shuni? Qani sen ham ye qani. Ma. Qani yengda qani. Qani bular ham beradi, qani yemagan bular. Mana. Buna bular отказ tutdi bular. Bular ham yeydi. Gaykalarni yedirib ko'rsatasiz, somon desa somonni yedirib ko'rsatamiz dedilar. Kelaversilar deydi, ana yeb turibdi. Og'ir yeb turishni qarang. Mana xohlagan variantingiz bor. Xudo xolasa bundan ham zo'rlari bo'ladi deb turibdilar. Xudo xolasa 2-3 kundan bundan ham yaxshilari keladi, shularni sotamiz dedi. Qo'ram bo'shasa yana 5-6si bor dedi. Xudo xolasa ularni ham syomka etamiz shu kanalimizda. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Telefon qilib turasizlar, mol bormi, yaxshi mol bormi deb bina fermadan chiqqan ishonchli mollar, chetni mollari bular. Bu yerda tug'ilgan ekan, bu yerda tug'ilib, bu yerda tug'gan ekan bu. Bular hammasi van tarafdan kelgan. Nechun UZB deb so'ydan bo'lsangizlar, vaksina urilgandan keyin UZB uriladi. Biladiganlar bo'lsa, bilmaydiganlar bo'lsa aytib o'tib ketamiz. Mana vilkasida UZB turibdi-ku, chetni mol deb aytib tursan deydilar ko'p odamlar. Hozir vilkasini qo'parib tashlab vaksina uriladi-ku. UZB vilka urib turibdilar. Ko'pisini urmaydilar, urib ketaveradilar. Bichishi. Mikrofondan yeb beraman dedim. Esa hammaga rahmat. Mana moling bo'lsa, ishinning bo'lsa, misr olib keling, to'g'rimi? Hamma o'zi yesa. Somondan shunda biymi? Boshqasi qoldirsam bu qoldirmaydi. Bir xo'jalikni ham gullatadi, ham o'zini yejakidan pulni topadi, ham o'jakidan pulni topadi shu mol. 100%. Dehqon odam olsa, aytchakim dehqon odam olsa uyini gullatadi deyapman-da. 35 million so'm bozorda yo'q, lekin undan baho. Bemalol bozorni chiqib, ko'rib, aylanib kelib, so'rashib deb turibdilar.